davriy sistema va davriy qonun 33 test 3 davr elementlari atomlarida tartib raqami ortib borishi bilan ularning qaysi xususiyatlari kamayib boradi tartib raqami ortib borishi bilan 3 davr elementlari qaraymiz 3 davrga natriy magniy alyuminiy kremniy fosfor uh, oltinugurt xlor argon mana shu 3 davr elementlari demak qaysi xususiyatlari kamayib boradi debdi? elektro manfiylik davr bo'yicha ortadi ortadi o'sha uchun buni olmaymiz elektro metallik metallik davr bo'yicha kamayadi kamayadi metallik demak o'sha uchun buni olamiz metallikni iyollanish potentsiali. iyo'llanish potentsiali davr bo'yicha ortadi demak iyollanish potentsiali davr bo'yicha ortadi buni nomayamiz o'sha uchun tashqi energetik qavatdagi elektronlar soni tashqi energetik qavatdagi elektronlar soni ham ortib boradi demak tashqi qavatdagi elektronlar elektronlar soni ortadi mana birinchi guruh elementlari natriyda bitta elektron bor tashqi qavatda magniyda ikkita alyuminiyda uchta kremiy to'rtta fosfor beshta demak guruh raqamiga teng bo'ladi o'sha uchun ortadi bular tashqi qavatdagi elektronlar soni demak buni ham olmaymiz bizga kamayish kerak Metal maslik. Metal maslik ortadi Metal maslik ortadi demak metal emaslik natriy magni, Natri yani metal magniy demak natriydan kuchsizroq metal alyuminiy amfoter ya'ni o'rtada qolib ketgan bu oraliqda kremniy metallemas fosfor metalemas oltin ugurt xlor bo'lsa bu yerdagi eng kuchli demak metallemas o'sha uchun ushbu ketma ketlikda metalolmaslik xossasi ortib boradi va metal olmasligimiz kerak atom radiusi atom radiusi esa kamayadi atom radiusi kamayadi radius davr bo'yicha kamayishini bilamiz Xo'p. atom radiusini olishimiz kerak metali kamayadi atom radiusi kamayadi kamayadigan ikkita xususiyat bor ekan ikki olti b javob